Oy amaki, yakında Urgunchi odamni yengish chiqardi. Nima u? Super qahramon? Yo'q, zipayt qahramonlar. Boshqacha bo'ladi. Bo'ldi ham, uyga ketishim kerak edi. Uyga chaqirsak. Koptogin tashlab ket. Bo'pti, o'ynaylar. Okay, security deb iltimos. Sardor! Biz chiqib ko'chaga o'ynaymiz. Chug'ur o'zim so'rab beraman o'yinni. Kene ya Sardor, tushsan ozgincha o'ynaymiz. Yo'lni yuziga chiqmaymiz. Rahmat aka, rahmat. Ah, qo'lim og'rib ketdi. Berma, tur beraman. Qolaqchining asosi yo'mi? Yo'q, ey, kuyishirish kerak. Bola qo'yish qo'yib qo'ysa bo'lasan. O, o, davom. Yürü. Doktor.